السلام عليكم، معك كيف تعيش خلاص؟ أنا والله الحمد لله، بالله حمد الله حسب الله شكرا على الله بسن. أنا بيرو واقع كيلدم يعني مازا على دمول يبقى أنا مازا على كوري لا كلا بيرو واقع أنا أنا كلا بيرو واقع على أنا كل اللي يجوا أنا شيت دم كلا أنا كوري لا كلا أنا كل دم أنا mana shu qo'lga kela olasizlar, kelib to'xtab maza qila olasizlar mana. Mana qo'lga keldim. Mana zanjir mana. Ana ana zanjirga chaqirishyapti, gap yo'q. Kelaveringlar mana zanjirga chaqirishyapti, akalar. Kelib maza qilib ketinglar, toza havo. Mana. Mana uni qaranglar mana. Mana uni qarang. Mana akalar kelib zanjirlarda uchun maza qila olasizlar. Ana. Ana öne kare. Kelin hoca ki bana kelin asma. Var izge şükür sağ olayın gap yok. Hani şimdi balonlarda çüşü yaptı balonlarda hani. Ona kadar çıkışları yan var ki hani. Hani. Hani ona kare çıkışları var ki hani. Hani. Çıkışı yaptı hani. On kareyle hani. Oh priro da mazzı. Ekele bana ona kadar da çıkışadı hani. Tayyor op çıkışadı. Balonda keyin qo'yib yuborishadi, balonda shovullab uchib ketishadi. Ana, qarab turinglar hozir endi. Ko'rsataman ana. Uva qarab ketyapti ana odamlar, ana. Ketdi akalar balonda mana, ketishdi. Ana, ketdi, ana uni qarang. Ana mazza. Ana mazza. Ana mazza, ana mazza. Uni valla qaranglar, firib oldi, mazza qilyapti. Tog'larida gap yo'q. Zo'r. Mana tog'ani o'zlari ham shu yerda turibdilar, tog'ani o'zlari ham. Gap yo'q. Gap so'z yo'q. Mana chiqishyapti zanjirga. Zanjirga chiqsa sekin ketishaveradi ana. Mana shunday borib kelishadi. Ana. Ana uni qarang. Hozir mana balonda yana tushyapti valla mana. Qaranglar mana. Balonda tushyapti mana. Mana. Balonda tushyapti mana. Balonlar olib chiqishadi. Keyin og'iga shovullab balonda tushadi mana. Qarab turinglar. Hammana tushyapti mana, unaqa tushib ketadi mana. Odam olib chiqishadi. Odamlar tushib bo'lgandan keyin sekin o'zi bo'sh bo'lib tushadi. Qaytishda yana odam to'ldirib olib chiqishadi. Yana endi balonni mana olishyapti mana. Ketdi balonlar mana. Ketdi mana. Ana shunaqa qilib tushadi. Maza qilasizlar ana. Ana uni qarang. Ana bo'lmasa. 4 kishi, 5 kishilik. Ana opa hozir ketishyapti zanjirda. Tomosha qilasizlar. Tikka ketishadi ana shunaqa qarab borib. Yana qaytib kelishadi ana. Gap bo'lishi mumkin emas ana. Ana. Endi hozir ko'ringlar yana balonda chiqishadi. Ko'rasizlar balonda sekin yana shovullab qilishan tushadi mana. Aza qilyapti akalar, gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'linglar, omadlar ham bersin. Hamma vaqt xursand bo'lib yuringlar, tinch bo'linglar. Ana shunaqa prirodalarda yurib, maza qilib dam olishlaringda Alloh hammamizni shunaqa zo'r-zo'r joylarga chaqirishni Allohdan so'rab qolaman. Umralarga ham inshaalloh hajilarga ham boraylik. Kimona ziyorat joylari maza qilib dam olib toza havolarda dam olib ketasizlar. Priroda kelinglar. O'rtoqlar bilan kelinglar, ota-onasi bo'lsa ota-onasi, bolalar olib kelinglar. Maza qilib toza havo olib ketishadi inshaalloh. Rahmat e'tiboringiz uchun sog' bo'linglar. Videolar muomalalar qilamiz, bitta obuna bo'lib rahmat deb qo'yasizlar.